Go'zal tilovatingiz uchun tashakkurlar bildiramiz. Ana endi navbatdagi ishtirokchimiz Xadichayi Kubro ayol qizlar o'rta maxsus islom bilim yurti talabasi Nilufar Norxo'jayevaga marhamat kelib bilet tanlashingiz mumkin. Nilufarxon 31 raqamli biletni tanladilar. Bizda bor afasi binshavi mohir, havas qilsa arzir barchasi zohir. Yurtboshim Qur'onga yo'l ochdi axir, bugundan boshlay qol shimarib bilak, farzandim Qur'onni yodlashing kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Oldin tanlagan biletlari 31-chi bilet ekan. Duxon surasining 38-50-chi oyatlari. Navbatdagi hozir tanlagan biletlarning raqamlarini biz eshitolmay qoldik. Bilet raqami 31-chi. Fotir surasi 39-42-chi oyatlar. Unisi ham bunisi ham 31 ekan. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون يَوْمَ لَا يُغْنِي مَوْلًى عَن مَوْلًى شَيْئًا Thank you.
Teşekkür. Nilufarxon Norxo'jayeva bugungi musobaqamizning oxirgi ishtirokchisi edilar.